Hurmatli xaridorlar, pastelni rangi o'chib ketishi joninglarga tegdimi? MM Brand firmasidan ajoyib pastel olib kelib qo'yganmiz, ranglari o'chmaydi. Kelinglar, buni men sizlarga ochib обзор ni qilib beraman. Toza Xitoy mahsuloti bo'ladi, azizlar. Rasmda qandoq bo'lsa birga bir chiqadi. Ranglari juda ham ko'p. Endi qaranglar. Пододеяльник i ham juda ham chiroyli uslubda tikilgan bo'ladi. Наволочка lari 50-70. Ko'ryapsizlar, kattagina наволочка lar tiqilib qolmaydi. Dikishma choklar bilan tikilgan bo'ladi. Bir juft bo'ladi, azizlar. Простыня larini размер lari 2,5 ga 2,5 bo'ladi. Juda ham katta. Chekkalarida mana shu yubkasi bilan bo'ladi, azizlar. Mana, ko'ryapsizlarmi kattaligini? MM Brand firmasiniki. Endi bunisi пододеяльник i mana. Mana. Hurmatli xaridorlar, mana bu пододеяльник i. Пододеяльник i ham yarim gulli, yarim mana shunaqa однотонный bo'lib, chiroyli bo'lib chiqqan. Ranglari o'chmaydi, катушка bo'lmaydi. Materiali жатка ni a'lo sifatdagisi, mana ko'ryapsizlar. Juda ham zo'r, mayin. Eng qizig'i, bu postelda yotsanglar, terlatmaydi, qizitmaydi, maza qilib yotasizlar. Uyqu ham boshqacha bo'ladi. Ranglarini ko'ringlar. Bu mana ranglari. Qaranglar, ketdi. Hamma ranglari o'ziga yarasha chiroyli, noodatiy qilib заказ berganmiz. Maxsus заказ berilgan gullar. Azizlar, mana. Qaranglar, rangi juda ham ko'p. Hamma ranglari har xil. Mana, video uzun bo'lib ketyapti. Bu yoqda yana boshqa ranglari bor. Kimga kerak bo'lsa, do'konimizga kelib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Narxi atigi 190 ming so'mdan. Доставка larimiz ishlab turibdi. Toshkent shahri ichida 30 ming so'm. Azizlar, kimga kerak bo'lsa, do'konimizga kelib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Sizlarni Yaprokom do'konlarida kutamiz. Yana aytib qo'yay, viloyatlarga ham pochta orqali chiqarib beramiz. Faqat mahsulot pulini oldindan to'lab berasizlar va biz pochtadan yuboramiz. Barchalarga rahmat. Salomat bo'linglar.